assalomu alaykum qadrli do'stlar navbatdagi videomizga xush kelibsizlar bugungi videomizda sizlar bilan demak longest zigzag in a binary tree degan masalani ko'rib chiqamiz oh. masalani shartiga keladigan bo'lsak bizga demak bir ruti berilar ekan va buni endi zigzag pasi maksimumini topishimiz kerak ekan hop endi shart the direction right or left If the current direction is right, move to the right child of the current node. Otherwise, move to the left child. And change the direction from right to left or from left to right. Yani çaptan uygulayan çapka bulup, yani bizde ilon ezdiydi. Çünkü o şaş bulup hareketleniştireyken. ZigzagP length is defined as the number of nodes with one, as a single node, as a length of zero. ho'p oh, bizda de demak mana bular not hisoblanadi va bu notlarni bog'lovchi esa pas hisoblanadi hop oh. endi mana bizda de aytaylik bitta three berilgan birdan boshlayapti mana bu eng tepadagidan o'ngga yurdim evet, demak to'g'ri bitta pas endi agar buni o'ngga yursam endi men keyingi zigzag bo'lishi uchun chapga yurishim kerak o'nga yursam bu o'ng va o'ng bo'lib qolibdi bu zigzak emas bu to'g'ri chiziq bo'lib qoladi shuning uchun chapga yurgizsam demak op hitdan ya'ni eng tepadagi notdan boshlangan holatda bo'lsa bir va ikki bo'lib qoladi endi biza aytyaptiki xohlagan notdan boshlaydi va xohlagan nota tugaydi hop endi biz ikkinchi ya'ni rightdagi birinchidan boshlasak bitta ikkita uchta endi mana bu to'rtinchisini ololmaymiz chunki bu ikkitasi bitta to'g'ri chiziqda yotib qoladi Hop, agar mana bu chapda yana biron narsa bo'lganda bu bo'lishi mumkin di hop keling mana bu yerda chizib ko'rsatamiz hopdeak bir mana chapga ketsa agar bir o'ngga ham bir hop chapga ham bir agar mana shu holat bo'lsa ya'ni o'ng yani chap o'ng chap bo'lib ketsa bu zigzзак yo'nalishi bilanndi aytaylik mana bu yerda o o'nga bor bu ham bir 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 va yana bir mana shu ko'rinishda bo'lsa bu demak to'g'ri chiziq bo'lyapti bu demak hech qanaqa bizga kerak emas bo'lgan misol uchun hop endi mana bus esa bizga kerakli bo'lgan zigzak ko'rinishda ya'ni o'ngga chapga chapda o'nga va demek, maksimum, demek ber, iki, Aa, bu yerda demak maksimumi demak bir ikki uch endi bizda yana bo'lishi mumkin agar umuman bu chap qanoti yo'q desak mana bu bir yoki mana bu bir bizga javob sifatida keladi va endi xohlagan uh, notdan boshlasin deyapti endi hitdan boshlanishi shart emas va bizda liftda tugash ham shart emas hop uh, aytaylikk mana bunisida boshlab turib mana bunday ko'rinishda bo'lib ketishi ham mumkin endi bizda mana bu notdan boshlanib ketishi ham mumkin ya'ni bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizta bo'lib mana shu notdan boshlangan ham bo'lishi mumkin shuning uchun demak har bitta notga boramiz va undan boshlangan zigzaglarni sanab chiqishimizga to'g'ri keladi va har safar biz directionni o'zgartirishimiz kerak ya'ni o'ngdan chapga chapdan o'ngga bo'lib endi kod yozishni boshlaymiz bizga demak bu dfs deydi bizga alohida bitta ho klass kerak funksiya kerak funksiyzni nomini deylik rivot fun dfs bizga nimalar kerak root kerak ya'ni qaysi rootdan boshlayotganimiz va bizga keyingi dareksionimiz nima bo'lishi kerak chapga bo'lishi kerakmi yoki o'ngga bo'lishi kerakmi mana birinchisi chapga kelsa keyingi darektion o'ngga kelishi kerak bu chapini alohida ko'ramiz a lekin bu delak mana shu hitdan boshlangan bo'lsa chapga keldi endi bu albatta o'ngga borishi kerak chapga borganini bizga keragi yo'q buni alohida hisoblaymiz shuning uchun is the left yoki okay, is right deb olsak ham bo'ladi boolean va hozirgacha qancha masofa yurdik ya'ni nechta p bosib o'tdik yani current pez. int nva bizga hech narsa qaytarmay qoy qolsin va bu yerda demak biz ya'ni private va longest aytaylik eng kamida nolta bo'ladi va endi aytamiz if hozirgi aytaylik rutimiz nal bo'lishi mumkin agar nal bo'lsa shunchaki return endi biz aytamiz kurrent pam xohlagan payt longest pasdan katta bo'lib qolishi mumkin shuning uchun longest pas aytaylik maksimum longest pas va current pas ya'ni qaysi biri katta bo'lsa o'shani oladi endi aytamiz if is right ya'ni keyingi boradigan uh, tarafim right bo'lsa demak dfs uh, root rut right va well, current pasga bir qo'shaman is right keyingi safar endi bu nima bo'lishi kerak is right fals ya'ni endi menga keyingisi o'ng emas uh, endi keyingi mana shu zigzagimni davom de ettirish uchun ya'ni mana bu yerda keldim chapga keldim o'ngga keldim keyingi pasim chap bo'lishi kerak degan ma'noda men false beryapman ya'ni is right degan uh, so'roviga va current pa plus bir endi the... else bo'lsa like def hop uh, rutni lefti va is right ga true va current pasga ga bir Xo'p, so, hozirgi mana shu funksiyaham Hmm, faqat rutdan boshlansagina ishlaydi chunki op hozirgi aytaylik mana bu rut keldi hop chapga boshladim men va o'nga ham boshladim chapga boshlasam birinchi bo'lib bu yerga keladi k bu yerdan birinchi o'rinda aytaylik rut nol bo'lsa zeroni berib yuborishimiz mumkin Thank you, DFS. Root of uh, is right. Thank you. Bring the market true. E current pass 0 zero. in the hood do show in the DFS? Root is right get false. In the main chapter of game, you rich. Correct. Our current pass is null. Where do I return? long space. Ha, oh, hop defe rightga yurdim aytaylik mana mana bu yerdan rightga yurdim hop endi men right oh. oh. me ga right mana bu yerda is right desa hop oh. right ga ketdi Hop, oh. oh. va current pas 0 edi 0 nolga birni qo'shdi 1. ho'p o'ngdagi hop p ya'ni nodim nullmi? nol Hop, null bo'lmasa endi keldi is right irightni oldi longe spa demek bir bo'ldi mana bu yer hop is rightmi yo'q endi bu yerga tushda leftini oladi va rightga turudi lefti mana bu yerda buni lefti yo'q ya'ni null. va bu yerda o'zi mana bu nolga tushib turib qaytib ketadi endi leftini mana bu yerdan left ya'ni bosh yo rightmi desam yo'q degan narsamga bu yerga kelib uh, demak mana bu pay aylanadi lekin endi buni uh, bitta kamchiligi bor buni to'ldiramiz hozir agar mana shu ko'rinishda bo'lsa faqat men uh, hitdan boshlaganim ushlaydi xolos shuning uchun bu yerda aytib qo'yishim kerak uh, defs rut uh, left uh, true va uh, bir ya'ni hop shu pazdan ham menga boshlab ketish kerak hop left ga va right ga. hop aytaylik mana keldi bu yerga keldi hop right hop endi ga kelsa left keyingi safarg ketadi endi bu yerda esa right hop endi buni olamiz Mana bu yerga demak bu safar endi right

ndesa submit qilib ko'ramiz hop ran timda va memoryda memoryda ancha yaxshi Runtime taymeda pastroq ekan ho ran taymeda pastroq bo'lishi bu yerda optimallashtirsak bo'ladi hozir optimallashtirsak ham vaqtdan ham tushunarsizroq bo'lib ketadi shuning uchun o'zingiz uh, buni ustida yana ishlashingiz mumkin va yaxshiroq yo'llarni bir qidirib topishingiz ham mumkin bugungi videomizda ko'rsatmoqchi bo'lgan solunmiz shu edi keyingi yana videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar